Oppoq ko'ylak yangi shim, kiyib olib bayram kun. Uyga qaytar matmussa, shirin bo'lib kechqurun. Qaytar zavqqa qo'shib zavq, ham kuch qo'shib kuchiga. Bir payt ko'rsa allakim simyog'ochning uchiga qog'oz osib qo'yibdi, ikki qator yozib xat. O'qimoqqa matmussa harchand qilar harakat. U tomondan qaraydi, qaraydi bu tomondan. Bilmay ketsa ne xat bu, chiqa olmas armondan. Qiziquvchan ishtiyoq unga tinchlik bermasdi. Ko'ylakni ham ayamay simyog'ochga tarmashdi. Chiqdi, ko'rdi, o'qidi, kim aqldan ozibdi. Ehtiyot bo'l simyog'och, bo'yalgan deb yozibdi. O'qidi-yu tanidan chiqib ketdi muzdek ter. Uyga kelib daftarga yozib qo'ydi 4 yo'l she'r. Ey odamlar, bilishdan o'zingizni tiymanglar, qiziquvchan bo'lsangiz yangi ko'ylak kiymanglar.